Xabaringiz bor, O'zbekistonda tibbiyot tashkilotlarini milliy akkreditatsiyadan o'tkazish tizimi yo'lga qo'yilgan. Mazkur jarayonlar Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi tibbiyot tashkilotlarini litsenziyalash va akkreditatsiyalash markazi tomonidan amalga oshirilmoqda. Va eng muhimi, akkreditatsiyadan o'tgan klinikalar faoliyati tahlil qilinganda dastlabki ijobiy natijalar kuzatildi. Ya'ni tibbiy xizmatlar sifati oshgani hisobidan mijozlar oqimi ko'paygan. Shu jumladan xorijlik bemorlar ulushi ham sezilarli darajada ortgan. Bu albatta kutilgan tendensiya, chunki akkreditatsiyadan o'tgan klinikalarda tibbiy xatolar kamayadi, tibbiy xizmat sifati oshadi, bemorlar xavfsizligi ta'minlanadi, infeksiya va asoratlar xavfi pasayadi. Ichki tartib va boshqaruv samarali yo'lga qo'yiladi. Endi esa ushbu natijalarga olib keluvchi akkreditatsiya jarayonlari qanday amalga oshirilishi bilan sizni yaqindan tanishtiramiz. Batafsil video lavhada. Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazida milliy akkreditatsiyadan o'tishga tayyorgarlik ko'rish jarayonlari va birlamchi baholash, qaysi jihatlarga, qaysi nuqtalarga ahamiyat berish kerak, qaysi jihatlardan o'zgartirish kerak, balkim yangi qo'shimchalar kiritish bo'yicha o'quv mashg'ulotlari amalga oshirilmoqda. Fikrda kirurg aytadi, kompyuter tomografiyadan o'tish kerak. O'tga keladida yana registraturani oldiga borib qaytib kelish kerak. Bemorning kamroq og'irligi bo'ladi. Voluntaring telefon bo'lgani yaxshi. Ichida voluntaring все. Agar u imkon bo'lmasa, knopka instruksiya 100% bo'lishi kerak. Shu tayyorgarlik jarayonida markazimiz tomonidan malakali mutaxassislar mashg'ulotlar o'tkazildi. Har bitta jihatlarga alohida e'tibor qaratilganda tibbiyot xodimlari, kichik tibbiyot xodimlari, o'rta tibbiyot xodimlari, shifokorlar, bo'lim mudirlari bilan birma-bir suhbatlar o'tkazib, milliy akkreditatsiya tizimi bo'yicha tushunchalar berildi. Milliy akkreditatsiya tizimi standartlarida belgilangan talablarni qanaqa qilib o'qish kerak, qanaqa qilib bularni bajarish kerak, bu nimaga qaratilgani va oxirida akkreditatsiyadan o'tgan tashkilot nimaga erishadi? Asosiy milliy akkreditatsiya maqsadlari nima? Asosiy maqsadlari olib borilayotgan tibbiy xizmat sifatini ko'tarish. Согласно ВОЗ, данным ВОЗ, мир, например, около 500 случаев из-за неправильной идентификации каких-то медицинских ошибок происходит. Да? Nojo'ya dorilarni qayerdan bilasiz? So'raymiz supermarketda. O'tiribsiz, misol uchun, bu ham o'tiribdilar, pasportini uzatdi. Lekin qulaylik bo'lsa, qo'l qo'yib kerak emas, undan ko'rib qiynalish kerak emas. Biza qanchalik yengillik yaratishni qilamiz. Siz uchun ham qulay bo'ladi, ular uchun ham qulay. Sizning tibbiyot tashkilotingiz ham akkreditatsiyadan o'tishini istasangiz, markazimizga murojaat qiling. Qo'shimcha ma'lumot uchun 1369 qisqa raqami bilan bog'laning yoki info_clamu.uz elektron pochtasiga murojaat qoldiring.